Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2001-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Mana. Qatarlar hammasi to'g'ri. Mana yana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana zapas bo'lmalarimiz. Mana hammasi. Toza turibdi avtomashina. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2002-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashina. Solishtiram bir. Variantiga bor. Boshdan qanchasini bersa? Gaplashamiz. Har telefon qilsa kelishda bo'ladi, ha? Qayerdagi? Denovda o'zinaki. Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Oqisa bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? 20'sini versa, qolgan variantiga ham kelishsa bo'ladi. Mana yana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Donus 1.6 motorda. Xola benzinda yuribdimi aka? Benzin 91'da yuribdi. Qo'yilmagan u mana 91'da yuribdi. Top toza turgan ekan unda 91'da yurgan bo'lsa. Hech qayer ochilmagan. Balonlar yangi. Balonlar 4 ta balon ham yangi aka. 4 ta balon ham yangi. 38000. Oha, hali yangi avtomashina ekan mana. Shuni ham ko'rib o'tsak, chiqolib qo'yilgan ekan, poliga ham qo'yilgan mana. Hop, bir. Qani ko'raylik. Aka bir kalta berib yuborasizmi ko'rib o'tsak ekan? Aka kulishni berib yuborasizmi bir ko'rib o'tsak? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Osak gidravlikami? Gidravlik. Ochiq. Shunkasi yo'qmi? Yo'q, uncha bo'lyapti bular. 64.5 bu saqlangan ekan da aka. Ha, turgan mashina. Turgan mashina. Mana ikkala to'liq ko'rinish. Mana zapas bo'lmalarimiz. Hammasi. Toza turibdi avtomashina. Narx qancha bo'lyapti aka? 70 million narx qo'yishadi. Varianti? Variant naqdga. Faqat naqd bo'lsa kelishda bo'ladi avtomashinani. Qayerdagi? Muzorobod tumani avtomashinasi. Savdosi ham bo'lib turdimi? Qancha bo'lyapti? 64.5. 64.5 bo'lgan, berilmagan. Dedingiz qancha o'tsa telefon qilsa bo'ladi, sizga kelishsa bo'ladi. 66 dan tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi. Telefon nomerlaringiz? 99 kodi bilan 310 14 14. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2001-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Sonstram bo'lmoqda, kraskamiz toza deyapti avtomashina. Metallarimiz, sonovka qilingan akkumulyatorlarimiz yangi. Qatlarini ko'rsak ekanlar. Bu tarafimizdan ko'rinishi, balonlarimiz ham yangi turibdi mana. Bir salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Kraska toza mı ki? Kraska toza. Tamam. Şıkkınlarla poli çıkol bor anası. Bir kursa gönlendim ki. Bana ki çıkollarını görüntürümüz. Yaşısından koyulgen. Lasetke barlar. Bana audio sistemimiz. Prabi kança bu gönlendim ki? Tabloya mı gönlendim? Bir kursa tek. Telefonu da tırsak bana mı? Bu bana. Nexia 2 tablo koyulgen ekan avtomashinaga. Hop. Bundan tashqari tepada ishlamamiz yo'q. Telefonni ham joyiga qo'yib qo'ysak. Orqa ochiqmi? Shunga ham bor ekan. Aylanib ham ko'rmayapman. Qatiq ko'rmayapman. Mana temir metallarimiz bor. Choklarimiz ham hammasi toza turibdi menimcha. Narx qancha bo'lyapti aka buni? 65 million. 65 million narx qo'yishyapti ekan. Variantiga yo'qmi aka? Varianti yo'q. Varianti yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi qanchagacha bo'lib turibdi aka? 55-54 bo'lib turibdi. 55-54 bo'lib turibdi savdosi. Telefon nomerlaringizni aytib qo'ying aka. Telefon nomeringizni aytib qo'ying.
Aka telefon nomerini aytib o'ring. 91 kodi bilan 900 30 30 08. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2002-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bor. Tonstram bermatlarda super konserv varianti, akkumulyatorlari samosi yangi turibdi. Reduktorlardan metan qo'yilgan mana. Mana yon tarafdan ko'rinishi. Balonlarimiz yangi holatda. Salon. Salon eshik ochishganlari mana ekan akalar, hammasi chet holatda turibdi. Polik chol bor. Sidemlarni ko'rib turibmiz akalar, barlar, lasetka barlar. Audio sistemamız buna kalsın. Probeğimiz 356.000 km masafanı basıp etken. Hop, orkası açık durup da kere. Şunkası hem var. Bunu orta işe karşı kadar. Pardaları bulan. Orkası denilerim. Yani görüp durup da kere. Orkada bana. Temir metan. Çoklar toza, zapas balonlar joyda turibdi. Kraskasi ham toza mı aka? Bitta eshikda kraska bor. Bitta eshikda kraskasi bor. Narx qancha bo'lyapti? 55. 55 million narx qancha? Varianti? Yo'q, na. Faqat naqd pulsa kelsa bo'ladi. Denovniki? Denovni o'ziniki. Savdosi ham bo'ldimi? 40 million pul berilma. O'z dedingiz qancha? Qanchadan oshda kelsa bilasiz bilan telefon qilsa. 50 gacha bo'lsa kelsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 97 kodi bilan 843 84 33. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashina Sonstram bo'lar motorda. Metallarimiz ustanovka qilingan. Choklarimiz toza turibdi avtomashinada. Akkumulyatorlarimiz yangi holatda. Balon holatlarini ko'rsak, balonlarimiz yangi balonlar taqilgan ekan avtomashinaga. Kimdir ko'rsatsak bo'ladimi? Salonlarni. Salonni ko'radigan bo'lsak, poligimiz bor, polig chol qilinmagan, 289 000 km masofa bosib o'tgan. Mejkarlarimiz bor. Bor, bor. Audio sistemamiz ko'rinishlari. Orqasi ochiqmi? Orqasini ham ko'rsak. Orqasida mana temir metani. Choklari ham toza turibdi, zapas balonlarimiz ham bor. Narx qancha bo'lyapti aka? Aka narx qancha bo'lyapti? Bir qarab olasizmi? 55 million so'm aytiryapti, mana shu yerda kraskasi bor. Ha, shu yerdagina kraskasi bor ekan, olib qolgani. Toza. 55 million narx qancha? Varianti bormi? Ha, bor. Variantiga ham bor. Boshdan qanchasini bersa? Gaplashamiz. Ha, telefon qilsa kelishsa bo'ladi, ha? Qayerdagi? Denovda o'ziniki. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 97 kodi bilan 350 75 75. Mana yana Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir oqrangda bo'lgan, sariqqa bo'yalgan 2005 belkalari mana to'g'ri 16 15 da ekan avtomashina. Reduktorlarda mana ko'rib turamiz, metan ustanovka qilingan. Bir tarafidan ko'rsatamiz mana. Bir tarafidan to'liq ko'rinishi. 14 lik diska balonlar qo'yilgan avtomashinaga. Hali yangidek. Salon ko'rinishlari. Salonda bo'lib chiqqan hammasi bor. Probek 340 000 km masofani bosib o'tgan. Mana salonimiz ichki tomon. O, video registrator ham bor ekan-a. Qilib turaylik. Video registrator bor, antrada ham bor avtomashinada. Mejkar ham bor ekan. Hop, orqasini bir ochib qo'ysak. Bu taksiga dokumenti bormi aka? Bor. Taksiga ham dokumenti bor. Mana metani. Buni o'zi ko'tarib turmas ekanmi? Qanday ishlab tursa ekan. Mana chok qismlari akalar, zapas balonlar ham turibdi. Qo'ysak. Bu taksi bo'lish uchun sariqqa bo'yalgan shunaqami? Taksi bo'lish uchun sariqqa qo'yilganmi aka? Kraskasi to'za, to'g'rimi? To'za. Narx qancha bo'lyapti? 40 million narx qo'ycha. Varianti? Variantiga ham kelsa bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? 20. 20 sini bersa, qolgan variantiga ham kelsa bo'ladi. Telefon nomerlaringizni aytib qo'ying.
91 kodu bulan. 578. 10-00. Qayerdagi edi? Angor tumanining avtomashinasi.